Toshkentda Termiz davlat universitetida juda katta muvaffaqiyatlarga erishdim. O'quvchilarimizga rahmatimizni bildiramiz. Bu soha bo'yicha yetuk kadr bo'lishga va'da beraman. Men Termiz davlat universiteti kimyo fakultetini bitirdim. 4 yil mobaynida ustozlarimizdan olgan bilim va malakaviy ko'nikmalarimizni kelgusida pedagogika sohasida davom ettiraman. 9000 nafar Termiz davlat universitetini bitiryapti degani, qarib bir mikro shaharcha degani. Kecha-kechagacha 4 kursda, magistraturada hammasida 5000 talaba bo'lgan. Bugungi kunga kelib, birgina bitiruvchilarimiz qariyb 10000. Bu muhtaram prezidentimizning oliy ta'lim siyosatlari. Сегодня для нас очень счастливый день. Мы закончили Термезский государственный университет, направление филологии, обучение языкам, русский язык. To'rt yillik talabalik davrim juda qiziqarli va sermazmun o'tdi. Bu davrda men juda ko'p bilim va malakalarga ega bo'ldim. Bir so'z bilan aytganda, Termiz davlat universiteti mening shaxsiy va kasbiy rivojlanishimda juda muhim rol o'ynadi. Sizga 4 yil davomida ta'lim-tarbiya bergan o'qituvchi ustozlarimizga ham tashakkurlarimizni aytib qolamiz. Rektorimiz qo'llaridan aynan mana shu diplomni oldik va bizga bu chuqur motivatsiya berdi.